tumani Qayrag'och mahalla fuqaro Qo'shtepa tumani Qayrag'och mahalla fuqarolar yig'inida Qo'shtepa Xalq banki tomonidan bir kontur bir mahsulot tamoyili asosida 9140 konturida amalga oshirilgan Gulkaram mahsuloti. Bu Gulkaram mahsuloti 7,5 gektarga plyonka ostiga 2,5 gektar ochiq maydonga ekilgan bo'lib, bugungi kunda karam yaxshi rivojlanishda. Gulkaramlarimiz yetilmoqda. Gulkaramlarimiz Rossiya davlatiga eksport qiladi. Bu karamni yig'ishtirib olgandan keyin yana o'rniga shu navdagi gulkaramlar ekiladi. Bugun shu mahaldaga 140 ming tut gulkaram ekilgan bo'lib, va bir donasi o'rtacha 2 kilodan hosil beradi. 130 ming tutga hozir yetilmoqda. Har bittasini narxi o'rtacha 20 mingdan to'g'ri keladi. Shu konturda o'zidan 2 milliard 600 atrofida daromad qilinadi.